Eli duosini olib turib, muxlisi qarg'ishini olib turib aylasa, biz e'lon qilamiz og'aylar. Unda zumrata qistir qistir chiqsan, o'g'il bo'lasa, ot ustiga pahlavonman, palvon deb minib turibsan. Kelishdikmi, muxlislar? Bitta qarsak to'lqani muxlisga. Nasib bo'lsa, eshon bitta duo qila boshdan. Marhamat, eshon buva. Assalomu alaykum, muhtaram jamoat. Bir Qur'on tilovat qilib, duo xayr qilib beramiz, o'ynab keyin yaxshi ishlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. قدير الذي خلق الموت والحياة سباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون. Muxlislar, shu yigitniki halolmi? Abror Nazar oftobgina buyoqqa. Hozirgi bir navbati kun ustiga Ramazon polvondan aytilgan 200 ming so'm pulni qarshi 21 savkudan ozod polvon. Ha, Akovirmi? Akovir polvon. Tagidagi ot o'zimizni Mushami Chuvronni Po'lat buvamizni Muscha raqamli oti bilan hop polvon. Polvonni chaqirib, bir mo'ma tugun 200 ming so'm ber. Akovir, hech jibarsan bog'a. Buni bor. Hayda, polvon. To'g'ri sotib yakka-yakka qilaverasan. Hayda, polvon. Armonga qolma. To'g'ri sotib aylasan. Hayda, polvon. Hayda. Hayda, polvon. 100 ming so'm puli bor. To'g'ri sotib aylasan, kam bo'lsa ham yakka qilasan. Vakolatga va ko'rsatasan. To'g'ri sotasan, cho'zasan. Cho'zasan, yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan, ko'rsatib aylasan. Hayda, polvon. Armonga qolma. To'g'ri sotib aylasan. Hayda, polvon. Armonga qolma. Qo'sh cho'pon 500 ming so'm puli bor. Hayda, polvon. Hayda, polvon. To'g'ri sotib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda, polvon. To'g'ri sotasan. To'g'ri sotib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda, polvon. Hayda, armonga qolma. To'g'ri sotib yakka qilaverasan, kim bo'lsa ham. Hayda, polvon. Cho'zasan. Cho'zasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Yakka qilasan, matavlov. Yakka qilasan. İşte qamchigacha muxlisi halaydi. E, otangga rahmat, молодец. Ikki. Qo'ng'irat. Shukani. Muxlislar, shu yigitga halolmi? Da'vogar bormi? Jahongir akamiz Muhammadiy nomidan aytilgan qo'sh 200 ming. Farhod akamiz nomidan aytilgan 300 ming. 500 ming. Dehqonobodda muhim bo'lmadi. Bahodir polvon. Dehqonoboddan Bahodir polvon. Qarshidan Tagida Qarshidan. bilan hop bolalar edi. Olov laqabi. Polvonni chaqirib 500 ming so'm pulini qush choponni bering. 500 ming qo'sh chopon. Takaborda takam shunday. Polvon omadini. Takani tushir. Takani tushir. Nurbek aka Sharipovni nomidan 200 ming. Muxlislar qo'shilmaymi? Obid aka Yusupovdan 200 ming. 400 ming so'm puli bor. To'rt sotib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda polvon. Armonga qolma. 400 ming so'm puli bor, ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan, yakka qilasan. Hayda polvon. Armonga qolma. 400 ming so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma. 400 ming so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan, yakka qilasan. Hayda polvon. Mahkamlar. Mahkamlar kim bo'lsa yakka qilasan. Mahkamlar endi sobir. Mahkamlar yakka qilasan. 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 Hayda polvon. Armonga qolma. 400 ming so'm puli bor. Hayda polvon. 400 ming so'm puli bor, ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib yakka qilasan. Mahkamlar shu. Aka mahkama qabul yo'q. Mahkamlar shu. Ey, otayni o'ziga falon mahkamlar shu. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma. Chudasan. 400 ming so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. 500 ming so'm puli bor oyna. Hayda polvon. Hayda armonga. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon. Ko'rsatib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda. Edi savr, edi savr. Edi savr. Kamildan 100 ming. 500 ming so'm pulni. Hamashdan Xurram polvon. Hamashdan Do'stqala buvamizni Lenin laqabini oti bilan hop bolalar edi. Polvonni chaqirib 500 million so'm pulni bering. Yig'il aytaman, yig'il, yig'il, ey armonga qolma, yig'il. Yig'il, yig'il, otamni yig'il. 400 ming so'm puli bor. Hayda polvon. Dilshod raisning nomidan bir tirik uloq 400 ming so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Yakka qilasan. Chudasan, yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan, taka joyiga chopaverasan. Hayda polvon. Hayda. Armonda qolma. Dilshod aka Muhammadiyevni nomidan bir tirik uloq, ustiga 400 000 so'm puli bor. Qo'l sotib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda polvon. Armonda qolma. Qo'l sotib yakka qilasan. Taka ko'tarildi, qara. Qara, taka ko'tarildi. Taka joyiga chopaverasan. Sen cho'kasan. Hayda polvon. Qara, ko'r sotib aylasan. Yakka qilasan, ko'rsatasan. Tashlama, ko'rsatasan, tashlama. Tashlama, ko'rsatasan. Tashlama, tuzasan, tuzasan, tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama, tashlama. Tashlama, ko'rsatasan, ko'rsatasan, ko'rsatasan. Ko'rsatasan! Otangga rahmat. Молодец. Izi sovrin, ketdi. Muxlislar shu yigitga halolmi? Da'vogar bormi? Og'aynilar, Dilshod raisni nomidan aytilgan bir tirgiloq, ustiga 400 000 so'm pulni Yakkabog' Zarmasdan Jasur polvon. Kandidatura. Yakkabog' Zarmasdan Jasur polvon. Shirinbuloqdan Abduhalim buvamizni To'zburi raqamli oti bilan Shirinbuloqlik. Polvonni chaqirib 400 000 so'm pulini bir tirgilog'ini berib. 400 000 bir Taka yerdami? Hayda polvon. Yig'il, uyqungdan chiqib ketdi. Hayda polvon. Jo'ra Suyukchi akamizni nomidan bir qizil jigari bor. Ko'rsatib aylasan. Shunda ustiga Hamid Hoji buvamizni nomidan 200 000 so'm puli bor. Bir qizil jigar, 200 000 so'm puli bor, ko'rsatib aylasan. Ustiga 300 000 so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Avstraliya Musonbek qo'liga ochib ketdi. 300 000 so'm puli. Bir qizil jigari bor. Hayda polvon. Armonga qolma, ko'rsatib aylasan, kim bo'lsa yakka qilasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir qizil jigar, 300 000 so'm puli bor. Hayda polvon. Armonga qolma, ko'rsatib aylasan, kim bo'lsa yakka qilasan. Nasib qilsa mana shu Jiguli qo'ylarni nasib qilsa mana. Ko'pkariga katta zot mana shu Jiguli mashina. Bitta qilasan. Taka joyiga chopaverasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan, ko'rsatasan, yakka qilasan. Oti qilma. Shundasan, yakka qilasan. Hayda. Hayda. Shu zot ustiga Sherali Toshni nomidan 200 000 dollar aylan. Ko'rsatasan 500 000. Hayda. Bir qizil jigari bor. Degalak ko'rsatib aylasan, tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama, tashlama. Gol bo'yicha ham mahkam, tashlama. Gol bo'yicha ham mahkam. Degalak oldiga o'tir. aylasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir qizil ekan 500 ming so'm puli bor. Yakta qilasan. Nigar aka oldiga o'tay. Hayda polvon. Hayda. Hayda ko'rsatasan. Shundasan tashlama, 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 tashlama. Tashlama, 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 mahkam, orqa mahkam, tashlama. Tashlama, tashlama. Yakka qilasan. Bir qiziliga 500 ming so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan. Bir qiziliga 500 ming so'm puli bor. Ko'rsatasan, yakka qilasan. Tashlama, chundasan. Chundasan, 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 muxlislar halolmi? Ey otangga rahmat. Молодец. Beshtov polvon. Og'aynilar, Jo'ra Sivitning nomidan aytilgan bir qizil ekan. Ustiga Sherali qarshi nomidan 300 ming. Soat buva nomidan aytilgan 100 ming. Oshi 500 ming so'm pulni Hamashidan Beshtov polvon. Tagidagi ot. Ha, Novcha buvamizni vertolyot raqamli oti bilan samolyot chiqaradi. Bitta qarsoqni muxlis. Otaga rahmat. Qayta yurganmi? Qo'llar. Hayda choykash. Armani bor. Bir choynigi bor. Yakka qilaylasan. Bir choynigi bor. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir sotib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Bir sotib aylasan. Shirali cho'pon. Ikkovi yashadimi? Ha, bittasi ustida ekan, bor bittasi ustida ikkovi yashadi. Cho'zasan, qara, tashlama, ko'rsatasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Cho'zasan, yakka qilasan. Tashlama, ko'rsatasan, tashlama, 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 bermayman, tashlama. Tashlama, ko'rsatasan, tashlama, cho'zasan. Tashlama, ko'rsatasan. Tashlama, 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 tashlama. Tashlama, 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 tuzani chiqasan, tashlama. Tashlama, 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 tashlama. Tashlama, cho'zasan, cho'zasan. Cho'zasan, takka yerga azob bo'lasan. Hayda polvon. Sen bo'lsagan yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan, tashlama, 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 ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Tashlama, yakka qilasan. Taka joyiga chopaverasan. Bu nomidan cho'zib yakka qilaverasan. Hayda polvon. Armonga qolma, cho'zasan, nigarak oldiga o'tir. Ko'rsatib aylasan. Yakka qilasan, cho'zasan. Nigarak oldiga o'tir. Ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan, cho'zasan, ko'rmasagan yakka qilasan. Yakka qilasan, tashlama, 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 cho'zasan. Cho'zasan, tashlama, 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 tashlama. Tashlama, cho'zasan, cho'zasan, yakka qilasan. Yakka qilasan, tashlama, tashlama. To'rtinchi mahkam, tashlama. To'rtinchi mahkam, tashlama. Tashlama, to'rt. Hayda polvon. Ko'rsatasan. Ko'rsatasan, yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan, ko'rsatasan. Yarim million so'm. Qo'sh servis. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Cho'zasan. Cho'zasan, yakka qilasan, yakka qilasan. Yakka qilasan, muxlislar halolmi? Muxlislar sevibdi halol. Og'aynilar, 2003 yigitlarning nomidan aytilgan yarim million so'm pul. Bir ko'rpa, ikkita servis, bir choynikchi. Молодец. Ajrimdan Bobosh polvon. Tagidagi ot. O'zini shamol laqabli oti bilan ha. Hop bolalar edi. Polvonni chaqirib, 500,000 so'm pulini, qo'sh servisini Молодец, baba bir Erdan. choyligini bering. To'xta o'rnatadi. Qancha yurganmi? Qancha yurganmi? Qolma. Farhod aka Nazarovning nomida bir savkasi bor. Hayda polvon. Farhod aka Nazarovning nomida o'rnatadi. Tashlama, tashlama, tashlama. Tashlama, cho'zasan. Cho'zasan. Otangga rahmat. Berka. Bormi? Og'aynilar, Farhod aka Nazarovning nomidan aytilgan bir sarka, bir to'rt, bir soatni Qamashidan Qo'ch polvon, tagidagi ot, Yakkabog'dan O'tkirboy akamizni Jiyron raqamli oti bilan hop bolalar edi. Polvonni chaqirib, bir sarkasini, bir soatini, bir tunini bering. Ey, taka yurganmi? Ey, asa, asa, asa. Hayda. Adham aka Safarovning nomidan 200 ming so'm puli bor. Hayda polvon. Hayda. Muxlislar qo'shilaymi? Shu topni ustiga bir tirik ilog'iyam bor. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir tirik uloq ustiga 200 ming so'm puli bor. Tirik uloq 200 ming so'm puli bor olayman. Hayda. Akmal akamizdan ham 100 ming aka sizni zaxiraga. Hayda polvon. Bo'lsa turaversin. Hozir birasi bityapti, biraz. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan. Shudasan kim bo'lsang ham bakovul. Bakovul. Ko'rsatasan yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan ko'rsatasan. Ko'rsatasan yakka qilasan. Ko'rsatasan yakka armonga qolma. Hayda. Hayda polvon. Ko'rsatib aylasan kim bo'lsang ham yakka qilasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatasan yakka qilasan. Yakka qilasan, yakka ko'rsatasan. Aka yerga tushgan bo'lsa savr qilaylik. Savrli. Savrli yangilaydi. Sarıqlı nomidan bir tirik ustiga 200 ming so'm puli bor. Ko'tarilib maktablasha. Maktablasha ko'tarilib qara. Maktablasha. Ko'rsatasan, cho'zasan, yakka qilasan. Cho'zasan, yakka qilasan, ko'rsatib aylasan. Ko'rsatasan, cho'zasan, yakka qilasan. Cho'zasan, yakka qilasan, tashlama, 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 tashlama. Ko'rsatasan, tashlama, tashlama. Tashlama, bermayman, tashlama, tashlama. Tashlama, ko'rsatasan, tashlama. Tashlama, ko'rsatasan. Ko'rsatasan, cho'zasan, kim bo'lsang ham yakka qilasan. Yakka qilasan, ketdi. Adham aka Safarovning nomidan aytilgan bir uloq 200 ming. Akbar akamizning nomidan aytilgan 100 ming. 300 ming so'm bir tirik uloqni qarshidan lab chekdi. Tagidagi ot Qamashi qishloqdan Odil akamizni Qizilchoy Hakim polvonni Qizilchoy laqabli biyasi bilan yakka qilib. Polvonni chaqirib 300 ming so'm pulini tashlama, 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 tashlama. Ayirma pulimizni botdi. Bormi? Hozirgi kuyov bolalarni xo'jasi kimdi? Sherbi akamizni nomidan aytilgan 500,000 so'm pulni Dehqonobodda Mahmudov polvon. Tagidagi ot ha, Azamxon Eshonbo'g'imizda Maksimus laqabli oti bilan top bo'ladi endi. Polvonni chaqirib, 500,000 so'm pulni bering. Akam shunday. Muxlislar to'y qanday bo'ladi? 400 000 so'm puli bor. Hayda! Azamxon amakisi nomidan 400 000 so'm puli bor. Ko'rsatib aylasan. Yakka qilasan. Chudasan, yakka qilasan, tashlama, chudasan. Chudasan, tashlama, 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 tashlama. Tashlama, tashlama, chudasan. Chudasan, tashlama, tashlama, tashlama. O, otangga rahmat. Og'ir takanchi. Og'aynilar. Kimniki halolmi? Da'vogar bormi? Og'aynilar, Azamxon Eshon bobomizning nomidan aytilgan 400 000 pulni Yakkabog' Isatdan Sharof ketdi. Tagidagi ot O'zardan Begim buvani Alov Begim buvani. Ha, Begim buvani Alov laqabli oti bilan hop boraverdi. Polvonni chaqirib 400 000 so'm pulni berdi. Hep öpüyünü top og'ayni. Hep öpüyünü top. Sotib aylasan, yakka qilasan. Hayda polvon. O'zimni nomimdan $50 puli bor. Ko'rsatib yakka qilib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Armonda qolma. Ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Oğlum dua kılın. İlahi. İlahi. Allahu Ekber. Haydi. Haydi polvon. Haydi. Haydi polvon. Polvon bu yaxshi ot minib. Allah Allah. Bir yerde. Uzat uzat uzat. Haydi polvon. Haydi polvon. Haydi polvon. Bor sotib aylasa. O'zimni nomimdan $50 puli bor. Hayda. Hayda polvon. Tashlama, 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 tashlama. Muxlislar halolmi? Otangga rahmat. Nima jiyronobdi, Sodiq. Muxlislar ishda polvonniki halolmi? Ishda boshqa gibi. Abdi. Og'aynilar. O'zimni nomimdan aytilgan $50 pulni Qamashdan Abdi polvon. Tagidagi ot Uyg'urda Boylar akamizni To'ypar laqabi bor. Bitta nima Abdujon, Şey. Yakka qilib Taka yergani. Hayda polvon. Armon bor. Ustiga 500 000 so'm puli bor. Bor sotib aylasan, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Ot otingni almashtir, avtomobil aytaman polvon. Shu zotdan keyin avtomobil aytaman. Men polvon zotdan bering. Meni bu yorug' dunyoga chiqib duo qilgan sizdan xalq ko'rsin. Yaxshilab chuqurroq ayting. Ilohi amin. Ilohi amin. Ilohi amin. Ilohi amin. Ilohi amin. Allohu akbar. Ey rahmat bo'ldi bu. Bizlarga kirgan ekan. Yakka nomimizni baxtiga soldiring. Hayda polvon. Aylasan, kim bo'lsang ham yakka qilasan. Hayda. O'ris sotib aylasan. Bir tirik uloq. 500 000 so'm puli bor. Yakka qilib aylasan, kim bo'lsang ham. Hayda polvon. Arg'onda qolma. Tut, qamchiga tut, qamchiga tut, qamchiga tut. Shundan so'ng qamchiga tut, qamchiga tut, qamchiga tut, qamchiga tut, qamchiga urla, urla. Qamchiga tut, qamchiga tut, shundan so'ng. Shundan so'ng yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan, shundan so'ng yakka qilasan. Yakka qilasan. Shundan so'ng yakka qilasan. Yakka qilasan, uryor, uryor, maktablar uryor. Maktablar ur, shundan so'ng. Shundan so'ng yakka qilasan, shundan so'ng, shundan so'ng, shundan so'ng. Tashlama, tashlama, shundan so'ng, shundan so'ng. Shundan so'ng, shundan so'ng, shundan so'ng, shundan so'ng, tashlama, tashlama. Bo'ldi, Alloh senga rahmat. To'g'ri mikrofonga kel. Traktor joyida, yigitlar, traktor joyida. Traktor joyida. Og'aynilar, hozirgi Qahramon Hoshim buvamizni nomidan aytilgan bir tiriguloq ustiga 500 ming so'm pulni Shamsuddin Shovdan Berdi buvamizni Ajdar laqabli oti bilan yakka qamashidan Abdulaziz polvon hop bo'lardi. Polvonni chaqirib, bir tirik ulog'ini 500 ming so'm pulini berman chiqdi. Takalovkilar. Takalovki. Ha, og'ir taka. Shakalovki. Chodaga olib soling. Berdi, berdi. Olib soling. Tashlab qo'y. Ildirma, ildirma. Taka yig'adi. Hayda polvon. Erkachi ilon. Tulpor otlarning egasi. Ahad rais nomidan avtomobili bor charx afzalni muxlis. Hayda polvon. Voz 21 06. Bilamay salonni olasan o'yni. Hayda polvon. Suzot ustiga Hamid polvondan 200 ming. Palon sal ko'taringlar. Hayda polvon. Hayda polvon. Ahad akamizni nomidan bir avtomobil. Hamidulla polvon akamizdan 200 ming so'm puli bor. Bir sotib aylasam, kim bo'lsa ham yakka qilasan. Hayda. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan. Bir avtomobil ustiga 200 ming so'm puli bor ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Armonga qolma. Hayda. Ustiga Azamxon Eshon buvamizni nomidan ham 100 ming. 300 ming so'm puli bor katta zot ko'rsatib aylasan, yigitlar. Hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan. Bir avtomobil eng katta zot shu og'ayni. To'yiga desa ham bo'ladi, bosh sovrinchi ham bo'ladi og'ayni. Bu bir kelin to'y. Mana shu Eshon buvamiz elni ustiga yurgani uchun bir turtda muxlislarni chaqirib bir o'yin qildiray degan niyatda qildiryapti og'aynilar. Hayda polvon. Bir avtomobil. Hayda. Ahad aka mahkam bo'ling, Ahad aka. Jigulini aylantirib, 100 пробег salon. Hayda polvon, faqat qayrag'achga borib kelgan. Hayda polvon. Bir avtomobil 300 ming bo'ldi og'ayni. Hayda polvon. Armonga qolma. Qo'l sotib aylasan, yakka qilasan. Hayda. Hayda polvon. Yakka qilib olasan, kim bo'lsa ham katta zot og'ayni. Hayda polvon. Armonga qolma. Qo'l sotib aylasan, bir avtomobil ustiga 300 ming. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma ko'rsatasan. Kamronjon qattayda. Hayda polvon. Hayda polvon. Armonga qolma. Ustiga Hamidulla akamizdan 200 ming. Azamxon Eshon buvamizdan 100 ming. 300 ming bo'ldi og'ayni. Hayda polvon. Hayda. Haqiqiy ko'plar boqishyapti, ayni muxlislar. Do'q chiqib, inshaalloh chiqib, Sabribek, bir avtomobil 300 ming so'm puli bor. To'g'ri sotib aylasam, katta qilasan. Mana birim bir ishlamayapti, yurmayapti. Hayda polvon. Abdulloh otini gapirganmi? Xotinim. Hayda polvon. Armonga qolma. To'g'ri sotib aylasa. Hayda. Ahad Raisning nomidan bir avtomobili bor. Ustiga 300 ming so'm puli bor, ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Armonga qolma, ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma. Ko'rsatib aylasan, kim bo'lsang ham. Hayda polvon. Nima to'ydan qoptarishdi? Nima to'y qilasiz? Necha aytdim ey. Umuman qil mana hissani g'isri guruh qilib yaxshi ekan deydi. 5 million qildik bu oy. Rasmni so'ramadingiz. Yo'q, uni men hozirgi olib beraman sizdagi. Rasmni olib Ko'rsatasan, ko'tarilib cho'zasan, aka joyiga qoldi. Hayda polvon. Akasi olib berib ketadi dedimdagi. Ketayotgan 3 kunga muhlat oldik ana. Yuramiz. Deyman. Bitta eskini bitta ichiga shu kunni ichiga buni ham solib beradi. 1000 so'm puli bor, ko'rsatib aylasan. Otganimiz yaxshi, otishmayman deb. Qon yaxshi. Hayda polvon. Bir avtodasan, yakka qilasan, cho'zasan. Cho'zasan, tashlama, bermayman, ko'rsatasan, ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Faqat joyiga chopib. Savrunmi? Hayda qilasan. Yakka qilasan, ko'rsatib aylasan. Hayda polvon. Hayda. Armonga qolma. Bir avtomobil 300 ming so'mga o'tib. Ko'rsatasan, yakka qilasan. Qamchiga cho'zasan. Qamchiga cho'zasan, tashlama, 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 tashlama. Muxlislar halolmi? Otangga rahmat. Ya malades. O'zimizni Yakkabog'dan Murod polvon. Tagidagi ot. Ayrig'ishdan Erkin buvamizni Beshotar laqabli oti bilan 10 otar qilib ayirdi. Bir qarsak turay chumraday. Mana o'g'illar. Polvonni chaqirib bir avtomobilini ustiga 300 ming so'm pulni berdik. Mana ichik, ag'at aka. Aka yergami, hayda to'y. Yoshlarni ham chaqirmay guvohi o'tay, chaqir shu yerga. Yakka qilasan, qamchiga chiq. Yakka qilasan. Yakka qilasan. 50 dollar puli bor, ko'rsatasan, yakka qilasan. Yakka qilasan. Cho'zasan. Cho'zasan. Muxlislar savob ketkirdiki halolmi? Da'vogar bormi? Og'aynilar, to'ychi palvonni nomidan aytilgan 50 dollar pulli sharof ketkir tagidagi ot. O'zardan Begim buvamizni Alov laqabli oti bilan hop bo'lar edi. Palvonni chaqirib 50 dollar pulni berdi. Kamron, tahkim. Men. Sotib aylasa, ke. Oldingi to'yxonadan aytilgan yarim million so'm pulni Yahyo Hobishon buva edi. Kimni oti? Javli Povurni 22si. Sen ko'p chopma, ko'pga chopishing kerak hali. Hayda polvon. Armonga qolma. Odam beraman, odam. Paxtachi chaqiraman. Hayda polvon. Shamsi polvon Muhammad ibn nomidan bir tirik ilog'i bor. Bir sotib aylasan, yakka qilasan. Hayda. Ey Quvonch. Qamash Quvonch. Yakka o'tiribsan, yakka. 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 Hayda, hayda. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir tirik ilog'i bor. Ustiga 300 ming so'm puli bor. Hayda polvon. Armonga qolma. Bir tirik uloq. Mana shu Jigulini ayirdi polvon. Hayda polvon. Armonga qolma. Yakka qilasan, tushunmasang hayda polvon. Armonga qolma. Ko'rsatasan, tushunmasang yakka qilasan. Yakka qilasan, tashlama, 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 shalabundama, shalabundama. Yakka qilasan, tushunmasang, tushunmasang, tushunmasang. Salom. Rahmat. Kamron boshqasi bu. Tay sharaflar bor qilib. Adashdim, adashdim. Kamron deydi oğlum. Mayli. Qardoshim. Ki. Sharafni og'ziga bor kallasi uribdi. Yo. Traktorga hayda polvon. Traktorga hayda, traktorga. Va to'yga kelaman. Traktorga hayda. Muxlislar shu yigitga halolmi? Da'vogar bormi? Og'aynilar. Shamsi akamiz Muhammad ibn nomidan aytilgan bir tirikroq. Ustiga 300 ming so'm pulni. Qalbini sohib polvon. Tagidagi Safar akamiz suyunibdi. Mustaq raqamli oti bilan hop bo'lar edi. Polvonni chaqirib 300 ming so'm pulni berdi. Tushasanmi sohib? Abduvohid, otga qol. Va bergan. Uloq mana. Aka yegani muxlislar. Hayda, yakka qilasan, yakka qilasan, yakka qilasan, muxlislar halolmi? Ey otangga rahmat, malades. Ili, o'g'aylar, Qalandar akamizdan 200 ming, Hamdulla akamizdan 200 ming, 400 ming. Meyliqul buvamizni nomidan aytilgan bir joynamoz bir ko'rpani. 200 ming ham bor. Ha, ustiga yana 200 ming pul ham bor ekan, mana 600 ming bo'ldi. 600 ming bir ko'rpa bir joynamozni o'zimizni Yakkabog'dan Kamron polvon. Tagidagi ot Amror Nazarovni. Ya. Bobur Hoji buvamizni Ilmdor laqabli oti bilan Ya? Patronmi? Endi 200 ming olamiz mana. O'zini otini o'zi sotyapti mana. 600 ming bir ko'rpa nima edi? Bir joynamoz. Mana chiqdi ammo chiqdi. Aka yerga domida. Bir tirigilo ustiga nima edi? Ha, Shep akamizdan 200 ming. Bir uloq 200 ming so'm puli bor, to'xtatib aylasan. Hayda polvon. Nurali aka zotdan Armonga qolma. 2000 rubl. Nurali akani ham nasibsa mashina ko'plarga yetkazsin nasibsa. Qismda to'ylar. Hayda. Ey yashang aka, yashang. Aka joyida. Kimdan deyin? Aka joyida chapasan. Bo'ldi, bo'ldi. Ajrimni. Bo'ldi, bo'ldi. Hayda polvon. Aka joyida. Chapurasan. Hayda polvon. Bo'lsa. Maktab bo'lsa, maktab bo'lsa. Maktab bo'lsa. Maktab bo'lsa. Maktab bo'lsa. Ko'rsatasan maktab bo'lsa. Yakka qilasan, yakka qilasan. Yakka qilasan. Bu bo'lmasa. Yakka qilasan. Bir uloq 200 ming so'm puli bor, ko'rsatib berasan. Tashlama, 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 chuzasan, tashlama, tashlama. Tashlama, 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 maktabdan so'ng. Maktabdan so'ng, maktabdan so'ng chuzasan. Orqa maktab, maktabdan so'ng. Chuzasan, maktabdan so'ng. Tashlama, tashlama, tashlama. Chuzasan, tashlama, tashlama. Tashlama, tashlama. Ko'rsatasan, tashlama. Tashlama, maktabdan so'ng. Faqat joyiga topulasan. Faqat joyiga topulasan. Topulasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan, chuzasan. Chuzasan, qachon qachon olgan chuzasan. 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 Yakka qilasan. Qachon qara. Qachon qara. Sovrin. Sovrin. Otli qildi. Qarasi Pakanovski. Degan aka, sharobchiki halolmi, degan aka? Ya, degan yerga yurtiki. Og'aynilar, Ismat xudosini nomidan aytilgan bir tirguloq. Shibakamizni nomidan aytilgan 200 ming so'm pulni Yakkamoqdan sharob ketdi. Tagidagi Abdudan Murod akamizni ko'kkapta laqabloti bilan hop bo'lar edi. Polvonni chaqirib 200 ming so'm pulini bir tirgulog'ini bering. Takanovka traktor. Takanovka. Keling. Boshingni traktorga olgani. Og'aynilar, 2006-yil Yahya xonim sinfdoshlari nomidan bir pifar, bir pichka, 300 ming rubl ustiga Nurali buxgalter. Nurali buxgalterdan 2000 rublni Ajrimni. Amashidan botchi polvon. Tagidagi ot. Turdakamizni Qorabay laqabloti bilan hop bo'lar edi. Turat akamiz, har akamiz Muhammadiyevdan bir tirik ulog'i bor. Hayda polvon. Alborga qolma. To'ng sotib yakka qilasan. Chudasan yakka qilasan, chudasan tashlama. Tashlama yakka qilasan. Tashlama yakka qilasan, yakka qilasan tashlama. Yakka qilasan tashlama, chudasan, chudasan, chudasan. Halol. Bo'lsin rahmat. Молодец. Kel, kel. Muhammad Akmal akamizni nomidan aytilgan bir tirik Hamashdan ishton polvon. Tagidagi ot. Abdulla buvamizni chempion laqabloti bilan hop qoldilar edi. Polvonni chaqirib, bir tirik qulog'ini bering. Pulini berishdi. Olib kiradi, olib kiradi, olib kiradi. Hammani shunda kuyla yutqazsin. Mana Eshon buvamizni qilgan xayrli ihsonni Xudo taolo qabul qilsin. Mana kecha bo'lgan to'y bo'lgan yigitlar baxtli, baxtli, uvali, juvali bo'lsin. Xudo xohlasa nasib qilsa, kelasi shu paytlarga Eshon buvamiz qo'shalar ichidan olib nasib qilsin. Hammamizga mana shunday to'ylar qilib, o'g'illarimizni uylantirib, qizlarimizni turmushga qilish nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Hayda polvon. Safa va istiqomatdan 100 dollar puli bor. Hayda balo. Safa va istiqomatdan 100 dollar puli bor. Hamma nima o'larman? Hayda balo. Safa va istiqomatdan 100 dollar puli bor. Bor sotib aylasam bo'lsa. Hayda balo. Armonga qo'ma. Safa va istiqomatdan 100 dollar puli bor. Bor sotib aylasam. Telefonni Hayda polvon. Safar akamiz suyunibdi nomidan 100 dollar puli bor. To'g'ri sotib aylasam nakka qilasan. Hayda. Armonga qolma. Safar aka suyunibdi nomidan 100 dollar puli bor. To'g'ri sotib nakka qilaverasan. Hayda. Armonga qolma. To'g'ri sotib nakka qilasan. To'g'ri sotasan, chuzasan. Chuzasan, nakka qilasan. Chuzasan, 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 chuzasan. Chuzasan, chuzasan, nakka qilasan. Nakka qilasan. Nakka qilasan. Nakka qilasan. Nakka qilasan. Bo'ldi halol. Otangga rahmat. Молодец. Ovding. Hammani shunday tiyla yetkazsin. Ishon xayrli sog'lig'ini Xudo xohlasa Alloh akbar. Kelay alayhi salom. Hozirgi kimmondan Safar akamiz suyunibdi nomidan aytilgan 100 dollar pulni Qamashdan qo'l polvon. Qamashi pastorlar Abdualim Muomirni do'stim laqabloti bilan hop bo'lar edi. Polvonni chaqirib 100 dollar pul bering. Ya 100 dollar berdim aka. Ey, 100 dollar berdim. Qopdan ketdimi? Bo'ldi.